Assalomu alaykum. Efirda Uzjuko xabarlari. Kameralar qarshisida eng so'nggi yangiliklar bilan Mohinur Tursun Aliyeva. Har bir ta'lim muassasasi borki, salohiyatli kadrlar va malakali mutaxassislar yetkazib berishdik, oliy maqsad atrofida birlashgan. Xususan, universitetimiz O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti ham talaba yoshlarga malakali mutaxassislar yordamida ham nazariy ham amaliy tarzda ta'lim berib kelmoqda. Hozirgi lavhamiz o'quv yili yakuni bo'lishiga qaramay, professor ustozlarning o'quv jarayonlariga qanday yondashishayotgani va bunga talabalarning munosabati haqida. Berilayotgan sifatli va samarali ta'lim bu oliy ta'lim muassasasining boshqa muassasalar o'rtasidagi reytingini belgilab beradi. Shu xususda universitetimizdagi o'tilayotgan dars jarayonlari bilan qiziqdik. Media savodxonlik fact checking fanini Parvina Omonova o'tib berar ekanlar. Aynan Parvina Omonova qanday darsga yondashadilar, ya'ni ajralgan jihatlari? Xo'p. Birinchi o'rinda biz bilan amaliy jihatdan ko'proq birga bo'ladi va bizga amaliy jihatdan o'rgatadi. Undan tashqari ustozi media savodxonlik va fact checking darsining asosiy negizi bu tanqidiy fikrlashga asoslangan bo'lib, ya'niki biz jurnalist bo'lganimiz uchun ham olayotgan axborotimizni hamda berayotgan axborotimizga to'g'ridan-to'g'ri iste'molchi sifatida ishonib emas, ya'niki biz tanqidiy fikrlovchi, haqiqiy jurnalist sifatida shu berayotgan axborotga nisbatan ochiqchalik bilan manba larni qidirib va uning asosini topib foydalanishdan iborat. Asosiy maqsadimiz shu. Oxirgi darsda talabalar o'zi ijod qilib, o'zini ham ommabop, ham ilmiy ommabop, ham ilmiy maqolalarni hozir ishlashyapti, shu jarayonda o'tirishibdi. Mustaqil ta'limni biz shunday tashkil etganmiz. Ilmiy ish mustaqil o'rganib kelgan mavzularini ham qo'ldan kelgancha ilmiy ham odamlar uchun agar foydali bo'ladigan bo'lsa ommabop shaklda yetkazishlarini so'raganmiz. Mana ular hozir shuni topshirishyapti. Qayerda kamchiliklar bo'lsa ko'rsatyapmiz. Tanqid taraqqiyot omili. Kamchiliklarni asoslash va hal etish esa yuksalish poydevoridir. Biz aynan shunday maqsadda darslarga qo'shtirnoq ichida asosli sabablarga ko'ra kech qolayotgan talabalarga yuzlandik. Bundan ko'zlangan maqsad esa talaba yoshlarga yaratib berilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalanishlari kerakligini eslatib o'tish, universitet ichki tartib qoidalaridan yanada chuqurroq boxabar etishdan iborat. Batafsil hozirgi lavhamizda. Har qanday dargoh borki o'zining ichki tartib qoidalari mavjud, lekin barcha uchun birdek bo'lgan tartib deganda biz ba'zan oqsab qolamiz. Bulardan biri talabalar tomonidan darsga o'z vaqtida qatnashmay, universitet ichki tartib qoidalarini buzilayotganidir. Dars jarayonlariga o'z vaqtida kelmaslik yoxud umuman qatnashmaslik bugun ko'pchilik talabalarni kunlik odatiga aylanib borayotganligi achinarli hol albatta. Unus ham mayli. Talabalar turar joyda istiqomat qila turib kech qolayotganlarcha, o'qish jarayoni paytida hammaning fikrini bo'lib ustozga kelmadi degan belgini qo'yganligi uchun e'tiroz tarzida ayb menda emas-ku deyishlari oshib tushadi. Nima sababdan dars jarayonlariga kech qolyapsiz? Shu tayyorlanishim kechib qoldi. Narsalar kechroq tayyorlandingiz, to'g'rimi? Avval ham kech qolganmisiz? Yo'q. Dars jarayonlariga kech qolish qanchalik yomon? Yomon darsni bo'ladi, boshqalarga xalal beradi kechib kirgan o'quvchi baribir. Demak, nafaqat o'zingizni va boshqalarning ham vaqtini olayotganingizni his qilyapsiz, to'g'rimi? Bugungi kundan to'g'ri xulosa chiqarasiz, menimcha, to'g'rimi? Albatta. Rahmat. Qonun qoidalardan xabardorsiz va nima sababdan kech qolyapsiz? Ayni doimiy. Doimgi holat, to'g'rimi? Darsga kechikishning asosiy sabablari sifatida ko'pchilik uzoqdan kelishi yoki yo'llarning tirbandligini ko'rsatishadi. Uxlab qolibman, erta turishga erindim degan haqiqatlarning o'rnini esa mana shunday bahonalar egallaydi. Bizning bunday reyd tadbirlarimizdan maqsad kimningdir aybini ko'rsatish emas, balki talabalar va mas'ul xodimlarni mas'uliyatliroq bo'lishga undashdir. Bundan qanday xulosa chiqarish esa o'zingizga havola. Javohir Rahimov, O'zjoku xabarlari. Assalomu alaykum. Ismingiz? Sabinos. Qaysi fakultetda tahsil olasiz? Bosmada. Demak, soatlarimiz 8:45 ni tashkil etadi. Darsga kech qoldingiz. Nima sababdan kech qoldingiz? Toshkent viloyatidan kelayotdim, shunga ozgina kech qoldim. Demak, bundan keyin ertaroq chiqasiz, to'g'rimi?
Yaxshi kelyapsizmi? Rahmat, yaxshi. Dars jarayonlariga kech qoldingiz, to'g'rimi? Nima sababdan kech qoldingiz? Bugun anaqa metroda kelyotdim. Metro probkada qolib ketdimi? Ha, probkada qolib ketdi. I odam juda ham ko'p ekan. To'g'risi probkada qolmaydi, lekin ichida odam juda ham ko'p edi. Darsga kech qolish qanchalik yomon? Agarda darsga kech qolsa, birinchidan end bo'ladi, ikkinchidan agarda o'qituvchi kirgan bo'lsa va dars uje boshlangan bo'lsa, mavzuni tushuntirganda tushunmay qolishimiz mumkin. Ya'ni dars jarayonlariga kech qolishdan eng katta zararni siz ko'rayotganingizdan xabaringiz bormi? Bor. Bundan oldin ham kech qolganmisiz? Endi ikkinchi, uchinchi martasi. Ikkinchi yo uchinchi martasi va birinchi va ikkinchi martasida qanday choralar ko'rishgan? O paytlari boshroq edi, hech nima qilishmasdik, kirib ketardim. Qoldi. Darsga kech qolish va kelmaslik kim uchun zarar? O'zim uchun. Qanaqa qilib zarar topasiz? Darslardan qolib ketaman, ko'p ma'lumotlardan qolib ketaman. Qolib ketganimdan keyin ertaga bu fan berib qolishi mumkin. Demak, bu universitet qonun-qoidalaridan xabardorsiz, to'g'rimi? To'g'ri, xabardorman. Bundan o'zingizga to'g'ri xulosa chiqarasiz. Dars jarayonlari nechidan boshlanadi? 8:30. Bugun darslar bor, to'g'rimi? Bor. Nima sababdan kech qoldingiz? Oilaviy sabab. Demak, dars jarayonlariga kech qolish qanchalik yomon? Xo'p. Albatta, mas'uliyatsizlik birinchi o'rinda. Keyin bitta narsani aytmoqchiman. Ko'p universitetlarda 9:30 dan dars boshlanadi. Endi bizda kechki smen bo'lgani uchun ham menimcha vaqtliroq boshlansa kerak, lekin tan olish kerak, juda uzoq joydan keladigan talabalar ham bor. Agar vaqtni sal surishsa, menimcha kech qolishlik kamayadi. Shunday talab va takliflaringiz bor, to'g'rimi? Rahmat, kuningiz xayrli bo'lsin. Iltimos, mana olmanglar. Yo'q, yo'q. Nima sababdan kech qoldingiz? Uxlab qoldim. Xo'sh, darsga kech qolish va kelmaslikdan kim zarar ko'radi? Albatta, talabalarning o'zi. Bundan oldin ham kech qolganmisiz? Albatta, tez-tez kech qolib turaman. Bunga qanday choralar ko'rishadi? Bunga, masalan, davomatga minus qo'yishlar mumkin. Yo'qlamada yo'q qilish orqali jazolashadi, to'g'rimi? Shunday, shunday. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi kelyapsizmi? Yaxshi, rahmat. Dars jarayonlaringiz nechidan boshlanadi? 8:30. Nima sababdan kech qoldingiz? Kech qolganimiz yo'q, ushlanib qoldim. Sababini ayta olasizmi? Uxlab qoldim. Demak, uyqu dars jarayonlaridan muhim. To'g'ri. Dars jarayonlariga kech qolish qanchalik yomon? Bilmadim, kech qolmaganman, birinchi marta kech qolishim. Bundan kim zarar ko'radi deb o'ylaysiz? O'zimiz zarar ko'rsak kerak. Va qanday choralar ko'rishadi? Choralar haqida bilmayman, lekin. Demak, tushunchangiz va universitet qonun-qoidalaridan xabaringiz yo'q. Yo'q, kech qolmaganman chunki. O'zi bizga shanba kuni dars qo'yilmagan edi, lekin istisno tariqasida bu hafta qo'yilgan. Ha, shuning uchun kech qoldim. Demak, istisno tariqasida qo'yilgan fanlar muhim emas. Yo'q, dedim. Siz uchun bizni ogohlantirmagan uchun kech qoldim. Bo'lmasa vaqtida kelardim. Qachon ogohlantirishdi? Bugun ertalab. Bugun ertalab xabar topdingiz, to'g'rimi? Bunda kimning aybi bor deb o'ylaysiz? Bilmadim endi. Dekanat tegilandi bo'lsa kerak. Bundan oldin ham kech qolganmisiz? Ha. Qanday choralar ko'rish? Tushuntirish xat yozganman. Shu bilan darsga kirmaslik yoki kech qolishlik qanchalik va kimga zarar? O'zimizga zarar. Buni his qilasiz, to'g'rimi? Ha. Rahmat, kuningiz xayrli. Rahmat sizga. Har bir fuqaroning o'z huquq va burchlarini bilishi, tenglik va erkinlikda istiqomat qilish, o'z salohiyati va imkoniyatlari doirasida faoliyat olib borishga zamin yaratadi. Shunday ekan, kuni kecha 19-20 may sanasida universitetimiz O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetida inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Milliy markazi tomonidan inson huquqlarini himoya qilish sohasidagi davlat siyosati va mazkur sohada xalqaro majburiyatlarning bajarilishi masalalari mavzusida o'quv seminari tashkil etildi. Batafsil hozirgi lavhamizda. Ayni paytda mamlakatimizda inson qadri, erkinliklarining huquqiy asoslari yaratilishi, uning amalda qo'llanilishi yuzasidan turli islohotlar olib borilmoqda. Inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Milliy markazi tomonidan UzJOKUda o'tkazilgan seminar davomida inson huquqlari sohasida O'zbekiston Respublikasining xalqaro majburiyatlari, inson huquqlarini ta'minlashda parlamentning roli va Ombudsman institutining maqsad va vazifalari haqida so'z yuritildi. Seminar yakunida talaba yoshlarga o'z kasblari doirasidagi huquqlari bo'yicha tushunchalar berildi. Javohir Rahimov, UzJOKU xabarlari. Ko'radigan bo'lsak, Ombudsman 97-yil 24-aprelda Oliy Majlisning inson huquqlari
to'g'risida vakili to'g'risida qarori asosida qabul qilingan. Ma'lum kasblar borki, kadrlar o'z kasbining yetuk mutaxassisi bo'lishi uchun nazariy bilimlarning o'zi yetarli bo'lmaydi. Xususan jurnalistika sohasida ham nazariya bilan bir qatorda amaliyot bo'lsagina bir butunlikni tashkil etadi. O'quv yilining yakuni yaqinlashayotgan ekan, O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti ham har bir talabaning o'z qiziqish va salohiyatidan kelib chiqqan holda yo'nalish va topshiriqlar berishmoqda. Talabalarning amaliyot jarayonini qay holatda bajarishlari va qiziqishlari yuzasidan ijodiy jamoamiz bilan xalqaro jurnalistika va jamoatchilik bilan aloqalar fakulteti dekani Raimjonov Ravshan Zakirovich bilan suhbat uyushtirdi. Assalomu alaykum ustoz. Mana o'quv yili yakuni yaqinlashmoqda va jurnalistika universiteti talabalari yaqin shu amaliyot jarayonlariga chiqib ketishadi va bu amaliyot jarayoni qancha muddat davom etadi? Bundan tashqari qaysi tele va radio kanallar yoki ijtimoiy saytlar biz bilan hamkorlik qilishadi? Va alaykum assalom. Avvalambor chaqirganingiz uchun katta rahmat. Endi jurnalistika universitetida amaliyot masalasi birinchi raqamda turadi, chunki har bir nazariyadan olganini u amaliyotda o'zini namoyonni, o'zini darajasini berish kerak. Birinchi navbatda bu o'quv dasturlarida, ya'ni o'quv rejasida ko'rsatilgan birinchi kurslar uchun tanishuv amaliyoti, ya'ni tahririyatlarga yoki telekanal, ijtimoiy siz aytgandek ijtimoiy tarmoqlarga, internet saytlariga tanishuv amaliyoti. U yerda ishlar qanday tashkil qilinadi? Tahririyatda vazifasi nimadan iborat? Yoki maqola jarayonida, yozish jarayonida nimalarga e'tibor berib, qaysi bosqichlardan o'tish kerak? Yoki radio eshittirish, teleko'rsatuvlarni tayyorlashda birma-bir bosib o'tuvchi yo'llarni o'rganish kerak. Lekin biz bu darajadan qochganmiz, chunki bugungi kunda agar yetuk jurnalist kasbini egallash kerak bo'lgan talabaga har kuni ham amaliyot zarur. Bir kunni ham to'xtatmaslik kerak. Biz nafaqat bu yil yakunidagi amaliyotga to'g'ri o'quv rejamizda kiritilgan va biz unga amal qilamiz. Lekin undan tashqari biza yil davomida mana o'zingizlarning ham xabaringizlar bor. Darsdan so'ng amaliyotlarga, tahririyatlarga jo'natamiz. Endi birinchi kurslarga tanishuv amaliyotimiz 3 hafta davomida, qolgan kurslarimiz 2-chi, 3-chi kurslar uchun bu 2 haftalik amaliyot belgilangan o'quv rejada. 4-chi kurslarimizga amaliyot belgilangan, bu bitiruv oldi amaliyoti, u sentyabr, oktyabr oylariga mo'ljallangan. Endi yana savolingizga to'xtaladigan bo'lsak, hozir endi jurnalistika universitetiga kiraman degan talabalarimiz ko'pchiligi o'zini teleekranlarda ko'rgisi keladi. Lekin bu noto'g'ri. Chunki mana ommaviy axborot vositalarimiz hozir 1900 dan ziyod ommaviy axborotimiz bor. Har birini agar bittadan talaba jo'natganda ham, agar umumiy olganda hozir 2720 nafardan ziyod talaba o'qiyotgan bo'lsa, bitta joyimizga 1.2% talaba to'g'ri keladi. Demak, hammasiga imkoniyati bor hozirgi kunda xohlagan joyda amaliyot o'tishiga. Lekin bizga hozir mana shu amaliyotda endi bu amaliyotimizni hozirgi o'quv rejamizda ko'rsatilgan amaliyotni o'zini yo'nalishlari bo'yicha imkon qadar jo'natishga harakat qilamiz. Demakki, teleradio yo'nalishi, telekanallar, radio kanallarga borishi, bosma ommaviy axborot vositalari, gazeta jurnallarga, internet jurnalistika yo'nalishi, internet saytlariga, harbiy jurnallar, harbiy jurnalistikamiz o'sha harbiy sohaga ixtisoslashgan joylarga, axborot xizmati yo'nalishlarimizga, davlat hamda nodavlat tashkilotlari matbuot xizmatlariga borib, amaliyot oshirish imkoniyatlariga ega. Amaliyotlarga birinchi qo'yiladigan talabi bu amaliyot joyiga o'z vaqtida borishi. Chunki ikki tashkilot o'rtasida amaliyotni o'tkazish bo'yicha bu shartnoma memorandumi imzolangan. Har bir talaba borgandan keyin amaliyotda kun davomida shu yerda borishi universitet tarafidan bitta rahbar tayinlanadi, amaliyot rahbari hamda borayotgan tashkilot tomonidan yana bir rahbar tayinlanadi. Hamda kunlik ish rejasini bizga amaliyot yo'llanmasida ko'rsatilgan kunlik ish rejasi qilingan, amalga oshirilgan ishlari talabamizni o'zi to'ldirib borish zarur hamda 3 hafta davomida amalga oshirilgan ishlari gazeta jurnallarga borgan bo'lsa, berilgan, tayyorlagan materiallardan nusxalari yoki teleko'rsatuv, radio eshittirishlardan efirga uzatgan maqolalar yoki eshittirishlarini taqdim etishi hamda u tashkilot tarafidan biriktirilgan amaliyot rahbarini u imzolari, muhrlari hamda bu yerga kelib oxirida o'sha biriktirilgan kafedra mutasaddilari tomonidan amaliyot ishi
topshirilishi shart deb belgilangan. Ma'lumotlaringiz uchun rahmat ustoz. Bu sizga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi yangiligimiz edi. Aniq, tezkor va ishonchli yangiliklar bilan keyingi sonlarda ko'rishguncha salomat bo'ling.